Siz Fakt 24 dasturunu tomosha qilyapsiz. O'zbek kino san'ati yangiliklari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Bugun yaxshi bir xushxabar tarqaldi. Ya'ni Faridaning 2000 qo'shig'i filmi Moskva premyerasi xalqaro kinofestivali Gran-prisini qo'lga kiritdi. Muxbirimiz badiiy film ijodkorlari bilan bog'lanib, film va Gran-pri taassurotlari haqida suhbatlashdi. Aytilib arzalim mana yig'lab tutuninay. Faridaning 2000 qo'shig'i. Chekka bir qishloqda yaqin o'tmishimizda ro'y bergan voqealiklar tasvirlangan mazkur kinokartinani tomosha qilar ekansiz, mehr-oqibat, nafs va razolat, xiyonat kabi azaliy munosabatlarning o'ziga xos talqiniga guvoh bo'lasiz. Filmda shiddat yo'q, ammo tomoshabinni o'ziga tortib oladigan sokinlik borki, ayni shu jihat ham uning muvaffaqiyatini ta'minlagan bo'lsa ajabmas. Qolaversa, aktyorlar ansambli ham juda puxta tanlangan. Undagi asosiy obrazlarni Elmira Rahimjonova, Bahrom Matchonov, Yulduz Rajabova, Marjona Olcayeva Sanobar Haqnazarova, Nodira Hojiqulyeva kabi mahoratli ijodkorlar gavdalantirgan. O'z aslida Yorqin To'ychi ssenariyni spektakl qilish uchun chaqirgan edi. Keyinchalik unda kino qilish g'oyasi tug'ildi. Aslida bu film tarixiy drama desek bo'ladi, chunki bu o'tmishga bog'liq. Buxoro amirligida yashagan Botxoni hayoti haqida. Voqealar oiladagi ziddiyatlar ham o'sha Faridani kelishidan boshlanadi. Men o'ynagan ayol, men o'zimning yoshimdagi ayol, hech kimi yo'q, farzandi ham yo'q, boradigan joyi ham yo'q, hech kimga keragi yo'q ayol. Filmda qo'shiqlar juda ko'p. Har bitta insonni dardini anglatadi. Ko'pchilik Faridaning 2000 qo'shig'i degandan keyin ular o'ylaydiki, asosiy voqea Farida haqida bo'ladi, qahramon Farida deb o'ylaydi, lekin har bir ayolimiz Farida o'zi. Har bitta ayolimizni o'zini qo'shig'i bor. Men o'ylaymanki, rejissor bejizga u qo'shiqlarni qo'ymagan. Endi Yorqin To'ychiyev ssenariysi har doim Yorqin To'ychiyev filmlarida insonlar orasidagi bir-biriga bo'lgan munosabati ozgina yashirincha sir bo'lib qolgan. Bu filmda ham bor. Faridaning 2000 qo'shig'i filmining ssenariy muallifi va rejissyori Yorqin To'ychiyev, postanovkachi operator Bahodir Yo'ldoshev, sahnalashtiruvchi rassom Bektosh Rajabov. Filmda taqdirlar berilgan, biroq mutlaqo boshqacha yo'sinda yondashilgan. Qahramonlarning hayoti, o'y-xayollari, ayniqsa Faridaning istiroblari. Kartinada sevgi ham, xiyonat ham bor. Ijodiy jamoaning ma'lum qilishicha, 5 yil mobaynida yaratilgan ushbu kinokartinaning montaj jarayonlarining o'ziga 7 oy vaqt ketgan. Surxondaryo viloyati Boysun qishlog'ida tog'larning etagida dekoratsiya qurilgan o'sha joyda suratga oldik. Bir oy davomida o'zim o'sha joyda ham yashab, ham ishlab, ijod qildik. Men to'g'risi maza qildim. Bunaqa ijod anchadan beri bo'lmayapti edi, lekin bo'ldi mana. Moskvada bo'lib o'tgan Moskovskiy premyerada filmimiz Gran-pri sohibi bo'ldi, juda xursand bo'ldik. Bitta kinoni yaratish, uni suratga olish juda og'ir o'tadi. Kuchimiz, vaqtimiz bejizga ketmaganiga xursandman hamda jamoani tabriklab qolaman. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, Moskva premyerasi Hamdo'stlik mamlakatlari filmlari 2-chi xalqaro festivali joriy yilning 12-17 noyabr kunlari Rossiyaning Moskva shahrida bo'lib o'tdi. Unda mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar, jumladan Ozarbayjon, Gruziya, Qozog'iston, Latviya, Moldova, Rossiya, Estoniya kabi davlatlarning milliy filmlari ishtirok etdi. Ana shu milliy filmlar orasida Gran-priga loyiq ko'rilgan Faridaning 2000 qo'shig'i badiiy filmi nufuzli Adelaide kinofestivalida ham ishtirok etadi. Avvalroq ushbu film Janubiy Koreyada bo'lib o'tadigan Pusan xalqaro kinofestivalida qatnashishi haqida ham xabar berilgan edi. Shuningdek, mazkur kartina sayyoramizning eng nufuzli kino mukofoti hisoblangan 93-chi Oscar taqdirlash marosimining eng yaxshi xalqaro badiiy film nominatsiyasiga O'zbekiston nomidan ilgari surilishi kutilmoqda.